Ayol bo'lish yaxshimi yoki erkak? Ayollar erkaklarga mazza deyishadi. Erkaklar esa xotin birovning himoyasida ekanligini, ishlamasa ham eri boqishi mumkinligini doim izzatdaligini nazarda tutib, ayol bo'lishning nimasi qiyin deyishadi. Aslida bularning ochiqroq bilish uchun ularning so'zlariga quloq tutishning o'zi kifoya. Eng muhimi har ikki jins vakili bir-biriga suyanchiq, bir-biriga kerak. Erkak bo'lish mazza. Chindan ham erkak bo'lish mazza. Ertalab hammadan barvaqt turmaysan. Bir kun bo'lsa ham uxlab qolsang, nega nonushta tayyor emas deb gap eshitmaysan. Kechqurunga nima ovqat pishiray deb bosh qotirmaysan. Tikuvchi ko'ylagingni buzib qo'ysa siqilib o'tirmaysan. Qo'shning har kuni yangi ko'ylak kiysa parvo ham qilmaysan. Dugonam yana tilla taqinchoq sotib olibdi deb kayfiyating tushib ketmaydi. Umringning choragini sartaroshxonada o'tkazmaysan. Erkak bo'lish zo'r. Doim ikki qo'lingda to'rtadan xalta bo'lmaydi. Qizing qaysi bog'chaga borishini, o'g'ling nechanchi sinfda o'qishini bilmasang ham, hech kim uyat qilmaydi. Shanba yakshanba kunlari ko'chadan beri kelmasang ham, birov bir narsa demaydi. Telefonda atigi 3 daqiqa gaplashsan va televizorning pulti hamisha senda bo'ladi. Erkak bo'lishga nima yetsin? Ishga joylashishingda qadr-qomating umuman ahamiyati yo'q. Erkaksanda, shampan vinosi va boshqa hamma bankalarni bemalol ocha olasan. Yana bir muhim tomoni do'stlaring uchun vazningdagi o'zgarishning umuman farqi yo'q. Bu ham hammasi emas. 30 yoshda bo'yda bo'lsang ham birov bir narsa demaydi. Sho'rlik o'tirib qolibdi-ku deb er topishga harakat qilishmaydi. 3ta payozaling bo'lsa, yilning 4 fasliga yetadi. Sochingni oldirib kelgan kuning birov e'tibor berishi shart emas. Faqat sartarosh sepgan atri sassiq bo'lmasa bas. Uyda yo'qligingda choyxonada gapda edim degan bahona tayyor. Mabodo gaping yolg'onligi bilinib qolsa, erkakchilik deb bahona qilib qo'ya qoladi. Erkak bo'lishning yana bir yaxshi tomonlaridan hamisha dasturxonning to'rida o'tirasan. Ovqatni birinchi bo'lib boshlab berasan. Baland poshnada yurmaysan, familiyani o'zgartirmaysan, ajinlar haqida umuman o'ylamaysan. Ayol bo'lish yaxshi. Ayol bo'lishning o'ziga yarasha yaxshi tomonlari ko'p ekan. Nahorga oshga bormasligini hisobga olmaganda xursand bo'ladigan narsalari ko'p. Soqol mo'ylov muammosi yo'q. Soatlab gapirib charchamaydi. Mashina haydaganda yo'l qoidalarini buzmaydi. Qo'shninikiga elakka chiqsa, 50 og'iz gapni topadi. Ayol kishining makri oz emas, ko'p emas, naqd 40 tuyaga yuk bo'ladi. Xohlasa erni er qiladi, xohlasa qora yer. Xudoga shukrki, erkaklardan ko'ra ko'proq umr ko'radi. Erkaklar uchun ilhom parisi ham, yuz ohanga solib kuydiradigan ham, suydiradigan ham o'zlari. Kal bo'lishdan qo'rqish nimaligini bilmaydi. Ba'zida gapga, ba'zida chapga emas, faqat gapga boradi. Shuning uchun birov ko'rib qolsa-ya degan xavotirda yurmaydi. Xotinidan alamini olish nimaligini bilmaydi. Har kuni bozor aylansa ham zerikmaydi. Ayol bo'lish yaxshimish. Yotoqxonadagi kiyim shkafining yarmidan ko'pi ularniki. Chunki eri topib kelgan pul qo'llarida. Erjonlarini topgan tutgani istasa bir kunda, istasa bir oyda yetkazadi. Ro'zg'orda 1000 so'm ham pul qolmaganda ularda 50 ming so'm topiladi. Gap bilan erisha olmagan maqsadlarini yadro quroli bo'lgan yig'i bilan erishadi. Kimga mazza, erkaklargami yoki ayollarga? Bu haqida bemalol izohlarda qoldirishingiz mumkin.